Bizga endigina qo'shilgan muxlislar uchun yana bir bor assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizni bejizga murojaat bilan boshlamadik. Sababi fevral oyining 9-sanasida o'zbek adabiyotida betakror iz qoldirgan buyuk allomalar Mir Alisher Navoiy va 14-sanasida esa Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud kunlarini katta tantana bilan qarshi olamiz. Bugun dasturimizda esa mana shu nurli simolar hayoti va ijodiga nazar tashlashga harakat qilamiz va buning uchun studiyamizga filologiya fanlar nomzodi O'sh Davlat Universitetining O'zbek tili va adabiyoti kafedrasi dotsenti Qirg'iziston xalq ma'rifi a'lochisi adabiyotshunos Saidakbar aka Maxsumxonov domlani taklif etganmiz. Domla, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Dastlab G'azal mulkining sultoni buyuk davlat arbobi Nizomiddin Mir Alisher Navoiy tavalludining 575 yilligi va uning bosib o'tgan yo'llari va uning ijodiga to'xtalsak. Assalomu alaykum aziz hamshaharlar. Haqiqatan ham Shavkatbek ukam aytgandek, fevral oyi biz o'zbeklar uchun juda ham bir qutlug' oylardan biri hisoblanadi. Bu oyda bizni adabiyotimizni cho'qqisi G'azal mulkining sultoni Nizomiddin Mir Alisher Navoiy hazratlari, qolaversa Shoh va Bobur Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan oy. Biz an'anaviy ravishda mana ko'p yillardan beri mana shu ikki sanani fevral oyini 9-chi va 14-chi sanalarini katta adabiyot bayrami, she'riyat bayrami sifatida nishonlab kelyapmiz. Endi Alisher Navoiy hayoti haqida, ijodi haqida soatlab gapirish mumkin. Gapirganimiz bilan Navoiy ijodining, Navoiy yaratib qoldirgan merosining ma'naviy, adabiy xazinaning tubiga yetish nihoyatda mushkul. Ikkovi so'z Alisher Navoiyni tarjimai holi haqida teletomoshabinlarimizga kichkinagina bir muxtasar agar ma'lumot beradigan bo'lsak, Alisher Navoiy 1441 yil 9 fevralida Hirotda Amir Temur Sohibxonning o'g'li Shohruh Mirzo zamonida G'iyosiddin kichkina deyiladi, o'sha Muhammad G'iyosiddinning xonadonida tavallud topdi. Alisher Navoiyni Temuriylar bilan bog'lab turadigan bir qator rishtalar bor. Xususan Alisherni bobosi Amir Temurning o'g'li Umar Shayx Mirzo bilan emikdosh, ya'ni ko'kaldosh bo'lgan, o'sha davr an'anasiga binoan o'sha tilik xon saroyidagi, podshoh saroyidagi o'sha tilik ayollar shahzodalarni emizgan ekan. Shu jihatdan demak Navoiy o'sha Temuriylarga bog'liq tomoni, yaqinlik tomoni shu jihatdan. Alisher Navoiy o'zini 60 yillik umrida juda katta ma'naviy xazina qoldirdi. Biz turkiylarga, o'zbeklarga, umuman jahon adabiyotiga, jahon madaniyatiga. Mana bu yil siz yaxshi bilasiz, bizning yurtimizda, o'lkamizda hukumatimizning qarori bilan bu yil tarix va madaniyat yili deb hisoblanadi. Shu jihatdan biz har qancha shu o'zimizni madaniyatimiz, ma'naviyatimiz, adabiyotimiz namoyandalarini eslasak, yod qilsak, ularni ijodini o'rgansak, targ'ib qilsak, bu demak katta savob ish bo'ladi albatta. Xo'p, Alisher Navoiy juda ko'p qirrali shaxs bo'lgan, ham shoir, ham adabiyotshunos, ham davlat arbobi, xususan uni do'sti Husayn Bayxoro bilan tilik davlatni boshqarganligi, o'sha tilik davlatni ravnaqi uchun qilgan sa'y harakatlari, o'sha davrdagi tinchlikni, osoyishtalikni saqlash uchun qilgan harakatlari, qilgan obodonchilik ishlari, qilgan tilik o'sha el uchun qilgan g'amxo'rliklarini sanab sanog'iga yetish nihoyatda mushkul. Alisher Navoiy kambag'al bo'lmagan, ancha o'ziga to'q, boy, badavlat, o'sha tilik aytyapsiz, hokim xonadonda tug'ilganligi sababli, qolaversa keyin o'sha Husayn Bayxoro bilan do'st bo'lganligi, uni saroyida muhrdor, keyin vazir lavozimlarida ishlaganligi, qolaversa o'sha o'zini yozgan asarlari, tilik tuzgan devonlari,
yozgan dostonlariga telik osha xon saroyidan, shoh saroyidan, xazinadan unga katta-katta telik mablag'lar peshkash qilinganligi sababli uni o'ziga yarasha daromadi bo'lgan. Ammo mana shu daromadlarni u qayerga sarf qildi degan masala turadi, bir savol tug'iladi. Uni yer mulklari bo'lgan. Mana shu jihatdan osha davr tarixchilari, xususan mana Xon Damir o'zining Makarimul Axloq deb nomlangan tarixiy asarida Mirxond Vasifiy Badoil Vaqoyi asarlarida qolaversa mana Zahid Muhammad Bobur Boburnoma asarida ko'plab ma'lumotlarni keltirishadiki, o'z davrida hech kim Alisher Navoiychalik saxovatli bo'lgan emas elga. Bu yerda biz uyini ham bir qator ma'lumotlarni keltirib o'taman sizga mana qarang. Bobur aytgandek bu tabarik inson shunchalik ko'p xayr ehsonlar qildiki, hech kim hatto podshohlar ham bu qadar savobli ishni qila olmagan. Ahli fazl, ahli hunariga Alisherbekcha murabbiy va muqavviy ma'lum emas kim hargiz paydo bo'lmuş bo'lg'ay. Buncha binoyi xayr kim ul qildi, kam kishi mundoqqa muvaffaq bo'lmuş bo'lg'ay. Deb demak Navoiy aytayaptiki, Navoiy o'z davrida o'sha o'zining mablag'laridan madrasalar qurdirgan, masjidlar soldirgan, ko'priklar qurdirgan, hammomlar qurdirgan, qorixonalar qurdirgan. Mana bu yerda ne bitta mana ma'lumotni keltiradi. O'sha nimada? Xalosiya xonaqosida har kuni Qur'on tilovat qilinadi. Faqir va bechoralarga taom tarqatiladi. Har yili 2000 ga yaqin postin, bosma chakmon, ko'ylak, ishton, to'ppi va kavush ulashiladi. Beva bechoralargaki, bu albatta Alisher Navoiydan bizga qoladigan bir ibrat, bir namuna. Agar o'sha uni islomda ham biz yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, Alisher Navoiyni hamma qilgan sa'y harakatlari, hamma yozgan asarlari albatta Qur'on oyatlari va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislari mazmuniga asoslangan, shu singdirilgan shular asosida, ya'ni shariatga muvofiq hamma qilgan ishlari, shariatda ham islomda ham aytiladiki, yarimta xurmoni berib bo'lsa ham, nima qilgin, o'sha sadaqa qilgin degan joylar borki, bu narsani Alisher Navoiy nihoyatda o'rniga keltirgan. Endi Alisher Navoiyning merosi haqida ikki og'iz gapiradigan bo'lsak, Navoiydan yuqorida aytdik, juda ulkan bir xazina qoldi bizga, yetib keldi. Bu ham o'sha Navoiyni Temuriylar xonadoniga yaqin bo'lganligi sababli, podshohni demak himoyasida bo'lganligi sababli. Podsho o'sha davrning ma'naviyatli ziyoli podshosi Husayn Boyqaro, o'zi Husayniy g'azallar bitgan ajoyib shoir. Uni qo'llab-quvvatlashi tufayli Navoiyni asarlari bizgacha yetib keldi. Yetib keldi. Navoiy Xazonul Maoniy otliq 4 divandan iborat she'riy to'plam kulliyot tartib berdi. Ularga demak G'aroyib Sig'ar, Navodirush Shabob, Badoyul Vasat, Voyidul Kibar deb yil fasllariga moslab nomlar qo'ydi. Navoiy 5 dostondan iborat xamsa yaratdi. To'g'ri, Navoiygacha xamsachilik bor edi. Nizomiy Ganjaviy, Xusrav Dehlaviy, Abdurahmon Jomiy kabi fors, tojik shoirlari xamsa bitishgan edi. Va Navoiy birinchi bor turkiy tilda, shu yerda aytib o'tish kerakki, Navoiy, Alisher Navoiy turkiy adabiy tilni ham asoschilaridan biri. O'sha aytaylik turkiy adabiyotni binosini demak mukammallashtirib, mukammal bir cho'qqiga kamolat yetkazgan shaxs. Xamsa yaratdi Alisher Navoiy 5 dostondan iborat. Agar biz Alisher Navoiyni o'sha lirikasi haqida gapiradigan bo'lsak, she'riyat haqida gapiradigan bo'lsak, 50 mingdan oshiq, 50 ming baytdan oshiq o'sha Xamsa Xazonul Maoniyda Alisher Navoiy g'azallarini, ruboiylarini, tuyuqlarini, qasidalarini, 16 xil janrdagi she'riyatini shunga jamlagan. 4ta devonga jamlagan va shunday boshlanadi. Ashraqat min aks shamsul ka'is anvoril xudo. Yor aksin mayda ko'r deb jomdan chiqdi sado. Bu yuqorida aytdik. Alisher Navoiy haqning oshig'i bo'lgan. To'g'ri, Alisher Navoiyni butun lirik va epik asarlarini mohiyati bosh pafosi muhabbat, ishq. Albatta, sharqda, sharq adabiyotida ishqni ikki xil turi kuzatiladi. Bu birinchisi o'sha ilohiy ishq,
Allohga bo'lgan muhabbat. Va buni Alisher Navoiy o'zini asarlarida eng cho'qqisiga yetkazib kuylay oldi. İkincisi majozi muhabbat deyiladi. Bu majozi muhabbat insonga bo'lgan muhabbat. Vatanga bo'lgan muhabbat deyishimiz mumkin. Lekin baribir o'sha Alisher Navoiy o'zi aytadiki, garchi o'sha majoz bo'lsa ham, unda demak o'sha Allohga bo'lgan intilish, o'sha Alloh yaratgan insonni sevish orqali Allohning o'zini, haqni tanish, haqni sevish g'oyasi, pahvasi beriladi. Navoiyga G'azal mulkining sultoni degan nomni berilishi bejiz bo'lmagan bo'lsa kerak. Shoh va sarkarda Mirzo Bobur hech kim Navoiydek ko'p va xo'p yozgan emas deb o'z bir ta'rif berganda. Mana Navoiy ijodiga to'xtalgan bo'lsak, oradan 500 yildan ziyod vaqt o'tsa hamki, olimlar aytayapti, biz Navoiyni ijodidan hali bir to'liq o'rgan bo'lganimiz yo'q, chunki uni qirralari ko'p. Qancha o'rgansa oz, har bir so'zdan ma'no chiqib kelaveradi degan so'z aytayapti. Juda ham to'g'ri, juda ham to'g'ri aytdingiz, Shokatbek. O'sha Mirzo Bobur ham juda yuqori ta'rif beradi Alisher Navoiyga. Alisherbek naziri yo'q kishi erdi. Turkiy til bilan to she'r aytib turlar. Hech kim oncha ko'p va xub aytqon emas. Xub degani bu tojikcha yaxshi degani, farsiy-farsiyda. Haqiqatda to'g'ri. Biz hali Alisher Navoiy asarlarini tub mag'ziga yetib borishga intilyapmiz. Shu yo'lda biz. Lekin nihoyatda yetish mushkul. Sababi yuksak san'atkorlik. O'ta nozik fikrlarni o'ta nozik ifoda qilish. Tuyg'ularni o'ta nafis ifoda qilish. Qolaversa, Alisher Navoiy yuqorida aytdik. Jamiki asarlarini mazmunida Qur'on oyatlari va hadis-i sharif mazmunlari yotadida. To'g'ri. Buning uchun biz o'sha Qur'on oyatlarini, Qur'onni yaxshi bilishimiz kerakda. Shundagina Navoiy g'azallarini, baytlarini, misralarini mazmunini tubiga yeta olamiz. Haqiqiy she'r bu meduza dedi bir shoir. Meduza, bilasizmi? Meduza bu hali dengiz hayvoni, haligi tolonib turadigan dengiz mavjudoti. Mavjudoti. Xuddi o'shanga o'xshagan, u haqiqiy she'rni, haqiqiy asarini qirralari siz aytgandek nihoyatda ko'p bo'ladi. Demak, biz o'zimizni imkoniyatimiz darajasida, o'zimizni intellektual imkoniyatimiz, ya'ni bilim darajamiz darajasidagina o'sha baytni tahlil va talqin qila olamiz. O'sha o'zimizcha tushunamiz. Masalan, men tushungan baytni siz bo'lakchiroq tushunishingiz mumkin va bunga haqlisiz. Buni qarang, san'atkorlikni qarang. Bir g'azalda Alisher Navoiy yozyapti. Bu albatta muhabbat mavzusidagi g'azal va shu yerda yor tasvirlangan. Yor tasvirlangan. Husni ortar yuzda zulfin anbarafshon aylagach. Sham ravshonroq bo'lur torin parishon aylagach. Yuzni gullardan bezabmu bizni qurbon aylading yo yuzingga tegdi qonlar bizni qurbon aylagach. Jonda qo'yg'och naqdi ishqing qildi ko'nglimni halok o'ltirur mahramni sulton ganji pinhon aylagach. Satrlarni qarang. Birinchi baytni qarang. Yor ma'shuqa, ya'ni o'sha shoir sevgan endi bu yerda albatta o'sha qiz obrazi timsolda keladi. Oppoq yuzlari uzra qora sochlarini yozib yuborsa bu demak nihoyatda go'zallashib ketadi. Yana ham o'sha ikkita oq bilan qora, oq yuz va qora soch kontrast bo'lib nihoyatda go'zallashadi. Xuddi deb tamsil keltiryapti. Xuddi biz shamni yontirgan shamni bunday qirqib, nialigi titib qo'ysak agar yarqirab yongani kabi deb tamsil keltiryapti. Yoki 3-chi bayt haqida ikkovingiz gapirsam. Jonda qo'yg'och naqdi ishqing qildi ko'nglimni halok. Ya'ni seni Allohni muhabbati, seni muhabbating meni qalbimni egallagandan keyin meni halok qildi. Endi men yo'qman. Endi meni qalbimda sen borsan. Meni qalbim butun Alloh bilan to'ldi qalbim. Xuddi kiyapti. O'ltirur mahramni sulton ganchi pinhon aylagach. Ya'ni podshoh o'zini xazinasini mahramiga, eng yaqin sirdoshiga, xizmatkoriga olib borib bir yerga, g'orga bekitadida, keyin nima qiladi uni? Mahramni o'ldiradi, o'ldirtiradi.
öldürdü. Çünkü başkadan bilmezdik gerek haziden. O da o şan dengi bir haliki tamsiller keltirip yani o şey özünün muhabbetini şunu tasvirleydi Alişir Navoiy, şunu ifade kıladı. Yaxşı ifade kıladı. Ve bu albatta bizi hayretke salladı. O zaman Alişir Navoiy'nin şiiriyeti, icadı o zaman hayretten ibaret. Eğer biz bunu Alişir Navoiy'nin epik eserleri, hususunda Hamsa eserlerini, Hamsa dostanlarını tahlil edip, bunu albatta biz görüşümüz mümkün. Damla Edemel'e Navoiy'ni anglash, onun eserlerini tahlil qilish borasida O'sh Davlat Universitetinin Özbek Tili ve Edebiyatı Kafedrasida qanday ishlar olib borilyapti? Sizler tomoningizdan. Endi bizni maktablarimizda 5-sinfdan 11 sinfgacha O'zbek Edebiyatı kitobları çıkarılgan ve tarqatilgan maktablarimizga maktablarga yetib borgan. Bizim hazırki Özbek maktablarımız 5-dan 11 sınıfgacha Özbek edebiyatı degan derslik bilan mana olib keldim sizlarga. Ta'minlandi desek bo'ladi. Ta'minlandi desek bo'ladi. Va bu darsliklar o'sha bundan bir necha yillar 2000-chi yillarda tashkil bo'lgan o'shda o'sha akademik Mama Saidov domla tashabbusi bilan tashkil qilingan Dersliklerin Yaratış Merkezi kadınları tamamen tayarlanıp bir şekilde yukarı bir sıfatlarda nâşet kılını mektepleri alıp getirip birileri yaptı. Ve bunu okulçularımız okuşu yaptı. Şavkat Can, Cüdaligi bir, ne diyemiz, kandaydı bir, bizge ağır rabat edigen bir soru verdiğiniz hazır, sebebi. Fakültette, kafedrede ne işler kılın yaptı degen sorunu bir yapsız Alişir Navoiy. Umman Özbek edebiyatını targ'ibotı bu işe yapsız. Afsus ki bu biz haligi bir icabi fahrlanadigan fahri bilen bir etelik cevap bir almayımız. Sebabı keyingi yıllarda etelik biz burorta ham Özbek tili ve edebiyatı mutaxassisligi bu işe grup yani grup taşkil olmadık. Bizni hamyurtlarımızni, yani zamandaşlarımızni, millatdaşlarımızni, farzandları, oğul kızları, telik mektebini avvala nihayette kendi bitiriş yaptı. Çünkü 9-sınıfını bitirgenden kimiz okutmaya koyup biz kızlarımızni, oğullarımızni. Oğullarımızni telik işlegeni hünerge ya ki çetel devletlerine yubar yap biz. Kızlarımızni telik şu kuyavga çıkarıvar yap biz hatta ki kereye bosa. Hatta, lekin Alişir Navoiy'nin eserlerini eğer biz okuyduğum bulsak, onlarda alimlik, bilim, marifat alış nihayette uluğlanca. Uluğlanca. Bunu Farhat ve şiirinde alıp gireyim. Farhat, kamil insan timsali. Onu en bir numaralardan bir tanesi, sıfatlardan bir tanesi bu alimlik, bilimdanlik. Bilimdanlik. Gireyim. Nima deyapti Alişir Navoiy? Okup ötmek, okup ötmek şiarı. Kalıp yadıydı sahfa sahfa bari cihanda kalmadı ul yetmegen ilim bilip tahkikini kesb etmegen ilim. Bu Farhat mı? Bir etken tarif. Lekin biz şimdi bolarımızı şu tutumayı yönlendirmeyip biz. Xususen bizim sahamız bu içe, Özbek Tili ve Edebiyat sahası bu içe abitüriyentlerimiz yok. Biz de hazır, bizden kaygılı 5. kursda bitti grupamız var. 5. kursda onların bir kızlardan ibaret, bir onun aşırıq. Şularga talip terbiye yapmış halas. Onda bu kafedranın geleceği kandayı yok hala? Kafedranın geleceği hem bilmedim kandayı buladı. Eğer bu yıl bizni yigit kızlarımız okşuka kırıp, ben Özbek tili mutakassı, ya Özbek edebiyatı mutakassı, tili edebiyatı bu için hat mutakassı bulaman deydiğin yaşlar kelip grupa taşılıp kalsa, kelajagimiz bor. Xudo xolasa umid qilamiz. İnşallah. Yaxshilik umid qilaylik. Domla, Alişir Navoiy haqida qancha gapirsak, qancha so'zlasak oz. Yuqorida siz o'z buni ta'kidlab o'tdingiz va endi bizni ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham afsuski nihoyalab boryapti. Shuning uchun bir Alişir Navoiyni ijodiga bir qisqa bir yakunlasak-da, so'ng Bobur ijodiga o'tsak. Adabiyot Shokatbek Hayot darsligi degan gap bor. Adabiyot odamiylikni o'rgatadi, odobni o'rgatadi. Bu jihatdan
Alisher Navoiyning ijodi bizga katta bir maktab, katta bir darslik hisoblanadi. Bizni maktablarimizda bu narsa amalga oshirilyapti deb o'ylayman, albatta. Men ikkita jihatiga to'xtalib o'tmoqchiman. Marhamat. Alisher Navoiyning Hayratul Abror deb nomlangan Hamsoni birinchi dostonida o'sha shariat qoidalari, odamiylik jihatlari hammasi sifatlar bir qator bayon qilinib Navoiyning o'zining fikrlari aytilib, ularga demak o'sha misollar kerak bo'lsa hikoyatlar keltiriladi. Shu yerda mana bitta narsani adab haqida Navoiy nima degan bir masalani aytib o'tmoqchiman. Bilki tavozi bilakilmish adab. Tavozi deyiladi. Tavozi bu kamtarlik. Alisher Navoiy mana shu kamtarlikni odoblilikni birinchi sifatda beradi. Kamtarlikni. Biz mana kamtar tavozili bo'lishimiz kerak. Yana bitta tomoni, hammamizning ota-onamiz bor. Alisher Navoiy ota-ona haqida ham o'sha shariat asosida, shariatga asoslangan holda ota-onani ham nihoyatda ulug'laydi. Va farzandni ota-ona burchi oldidagi burchi, aytaylik bu tugi ado qilib bo'lmaydigan bir burch ekanligini qayta-qayta ta'kidlaydi. Navoiy nima deb yozyapti? Hayratlar birorda boshni fido ayla ota qoshig'a jismni qil satqa ona boshiga tun kuningga aylagali nur fosh birisin oy angla birisin quyosh. Bu nihoyatda ajoyib fikrlar. Buni har bitta farzand buni demak o'ziga shior qilib olishi kerak va ota-ona xizmatini o'sha maqomiga yetkazib bajarishi kerak. Bu bizni farzimiz, bu birga bizilgan farz. Va yana Alisher Navoiy hayo haqida ham ko'p gaplarini aytgan, xususan Hayratul Abrorda o'sha noshiravon hayosi haqida juda chiroyli gaplarni aytadiki, hayo ham o'sha odoblilikni yetakchi sifatlardan biri. Bizda hayo bo'lish kerak, andisha bo'lish kerak va buni Navoiy ko'p to'xtalib o'tadi she'rlari, asarlarida. Rahmat katta. Endi mana Temuriy shahzoda Boburiylar sulolasi asoschisi, o'zbek mumtoz adabiyotining yorqin vakili, buyuk shoir mana shu hafta 533 yilligi belgilanadigan Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti mehnat va musibatda, jangu jadalda, ranju mashaqqatda o'tishiga qaramasdan u adabiyotga ijod qilishga vaqt ajrata olganligi kishini hayratga solmay qo'ymaydi-da. Siz bunga nima deysiz? Ham shoh, ham sarkarda bo'lib turib, yana adabiyot da öz o'rniga ega bo'lgan. Jahon adabiyotini bir to'ldirib ketdi bu odam. Bu haqiqiy iqtidorlar, haqiqiy talantlar deymiz. Bu Allohni o'sha xalqqa bergan bir ne'mati. Bu Alloh tomonidan beriladi bu narsa Shavkat Bek. O'zi iqtidor bo'lish kerak. O'zi iqtidor bo'lish kerak. Iqtidor bo'lmasa, albatta bunchalik darajaga yetib bo'lmaydi. Sabr toqat bo'lish kerak, bilim bo'lish kerak. Navoiy ham o'sha Andijon shahzodasi Umar Shayx Mirzoning o'g'li Andijonda tavallud topdi. O'sha Andijonda bilim oldi ustozlardan va to'g'ratdingiz Boburda 12 yoshdan boshlab butun umri jangu jadallarda o'tdi. Va o'sha shuni davomida shularning orasida albatta bilim olishga, she'r yozishga ulgurdi ham. Albatta bu jihatdan Boburga tam bermasang lozim. Chunki men aytmoqchi bo'lganim, masalan, bizga hozir bir o'qishga yoki boshqa bir narsaga o'qi desa, turli bahonalarimiz bor-da. Turli bahonalar albatta yoshlarimizda bor. Mana bu yerda ko'rsangiz, shuncha davlatning ishi bo'ynida, zimmasida bo'lib turib, uning ustiga yurtdan chiqib ketgan bir sarson sargardonlikda bir yana bir katta bir mamlakatni tuzgan odam yana ijodga vaqt ajratgani to'g'ri. Endi shu Boburda o'sha toki Afg'onistonda, undan keyin Hindistonda bir mustahkam markazlashgan bir davlat tuzgunga qadar o'sha aytaylik ham she'riyat Boburda, ham aytaylik boshqa o'sha nasr tarix navislik Boburda ma'lumotlar, tajribalar shu yig'ilib borgan va ularni aytaylik Bobur shu Qobulda yashagan paytda, undan keyin o'sha Hindistonda yashagan paytlarida qog'ozga tushirishga ulgurib, kitobat qilib o'sha maqomiga yetkazgan deyishimiz mumkin. To'g'ri. O'sha Bobur jahon adabiyotining yorqin namunalari hisoblanadigan Boburning g'azallari ilk marotaba 18-19 yoshlarida yozila boshlagan bo'lsa, u 35 yoshida buyuk bir
narsa Boburnomani yozishga kirishadi. Boburnoma haqida ham qisqacha to'xtalsak. Boburnoma haqiqatan ham O'zbek nasrini, O'zbek Mumtoz nasrini büyük nomi, büyük bir namunasi hisoblanadi Boburnoma. Ham memuar, ya'ni xotiralardan iborat bo'lgan asar, ham tarixiy asar, ham unda dedik osha nima deymiz, tazkiranavislik, ham geografiyaga oid, ham tabiatga oid, ham osha har bir shahar haqida berilgan ma'lumotlar. To'g'ri. Bular hammasi odamni hayratga soladi xolos. Osha olimlar bu shoh asarni betakror janrda yozilgan deb aytayapti-da, buni siri nima deya ekan? Bu albatta osha Zahiriddin Muhammad Bobur o'zini tilisini, ona tilisini mukammal bilganligi va shu tilda osha davr, osha davrdagi turkiy tilda shu fikrlarini, ma'lumotlarini chiroyli bayon qila olib berganligida. Bu albatta Boburning san'ati, Boburning mahorati. Boburning qutlug' qadamlari yetgan ko'hna o'sh shahrimiz va uning qoq markazidagi Sulaymon tog'i ustidagi qurdirgan hujrani qurdirishi bizning diyorimiz shoirga o'xshab kelganidan dalolat beradi va biz bundan qancha faxrlansak ozda, to'g'rimi? Siz bunga qanday yana qo'shimcha bera olasiz? Bizning o'sh shahrimizga berilgan ta'riflari. O'sh shahrimizga berilgan ta'rif, mana biz chiqarganimiz o'zbek adabiyoti darsligi, 10-sinfga chiqargan darsligimizda Boburning hayoti va ijodi, lirikasi va Boburnoma asari haqida juda yaxshi ma'lumotlarni berib, sharhlab berdik. Albatta bu o'sha Bobur mana shu asarida mana o'sh ta'rifi degan sahifada beryapti. Yana bir o'sh qasabasidir. Andijonning sharqi janubiy tarafidadir. Sharqqa moyil Andijondan 4 yig'och yo'ldir. Havosi xub va oqar suvi farovondir. Qarang, qarang. Havosini ham maqtayapti va suvlarini ham maqtayaptiki, haqiqatan ham biz bir haligi jannat makon zaminda yashayapmiz, Shokatbek. Haqiqatan bizni ichayotgan suvlarimiz, bizni havoyimiz, bizni tabiatimiz ancha-muncha o'lkalarda yo'q va biz bu jihatdan Boburga to'liq qo'shilamiz. Rahmat. Endi bizga ajratilgan vaqt yana o'z nihoyasiga yetib borayotganini aytishyapti. So'nggi bir savol sifatida bersammi yoki yana vaqt bo'lib qolsa yana beramiz. O'sh o'zbek adabiyotini mashhur qilgan shoir G'anijon Xolmatov ham mana shu fevral oyida tavallud topgan ekan. Bugungi ko'rsatuvimizda bu inson haqida ikki og'iz gap ochmasak to'g'ri bo'lmas. Shoir mug'anni ijodiga adabiyot shunos sifatida qanday bir ta'rif berasiz? Ruhlari shod bo'lsin. G'anijon aka Xolmatov mug'anni domla 5 fevralda tavallud topganlar, 1949 yilda, bu hammamizga bilamiz. Mug'anni o'sh adabiy muhitini, qolaversa Janubiy Qirg'izistondagi o'zbek zabon adabiyotini o'sha peshvolaridan biri edi o'z davrida va hozir ham uni asarlarini biz sevib o'qiyapmiz, targ'ib tafshiq qilyapmiz qo'limizdan kelgancha. Biz G'anijon akani ijodidan namunalarni 8-sinfda, undan keyin 11-sinfda, 11-sinfda 2 soatdan 4 soat berganmiz. Bolalarimiz, farzandlarimiz bu albatta bu shoirimizni ijodidan bahramand bo'lishadi. Yana bir tomoni mug'anni domla o'sha Navoiyga ergashib, mumtoz shoirlarimizga ergashib, Aruzni umrini uzaytirayotganlardan biri edi. Aruziy g'azallar, to'rtliklar, ruboiylar yozgan shoir sifatida albatta u kishi ham adabiyotimiz tarixida qoladi. Qolaversa yana o'sha adabiy muhitida G'anijon aka Xolmatovni yo'lini davom ettirayotgan bitta shoirimiz bor. Bu Qosimjon Rahmiyev degan navqotlik shoirimiz. Yuqorida mana sizlar chiroyli bir g'azalni qo'yib eshittirdilaring. Juda ham menga ma'qul bo'ldi o'sha o'qigan yigitni nimasi? G'azali. Istangiz deb nomlangan g'azalni ketdi o'sha yerda. Mana men an'analar davom etadi demoqchiman. Navoiy an'analari davom etaveradi. Sochi mug'anni domlani misol uchun bitta bayti bor, men berdim, keltiraman. Intizor ko'nglim quvongil, keldi Navro'z oyi gul. Chorda shahar gul bazmiga sho'x imlashib anvoyi gul deb boshlanishi matnli g'azallar bevosita Navoiyning ta'sirida yozilgan deyish mumkin. Chunki Navoiyda nihoyatda gul radifli g'azallar nihoyatda ko'p bo'lgan.
Ya ki Şadman, tahallüs bilen şeyler yazıyorken, gazeller yazıyorken, Muhammed Hoca yazıyorken, vakatlik dostumuz Kasımcan Rahmiyev. Bir sizden okuyorum hoşuma, Muhammed sizden. Hazreti Alişir Navai Gazeliye Muhammed, İstengiz namlı, Radifliye Gazeliye Muhammed. Nihayet de çıraylı, bu elbette kıyın bu derse. Doğru. Navai'nin Gazeliye cevap yazış, onun fikirlerine devam ettiriş, koşumça kılıç, elbette hazretlikler bir işlemez. Karayın. Onlarım bülbül fıgan etken navada isteniz. Ruhumu gülden kıdırmen kahrabada isteniz. Menzilim iş ahli kezgen kerbalada isteniz. İstegenler bizni sahrayı balada isteniz. Vadiyi hicran ile deşti fanada isteniz. Ahri ise ilkime vahdet şarabı yitti anı isteril. Aylegeç nuş, mast bihuş, itti anı ister il. Şah, şadman, üzvet islep, kitti anı ister il. Ağzı şevkidin navayi, yitti anı ister il. Ya adam deştide ya mulki fanada isteniz. Teşekkür, Domla, rahmet. Vakt acıratıp. Bugünkü günde bizim kursatımızı gelip mazmunlu sohbet kurduğunuz için bizlerge Navoiyni, Boburni anglashimizda yordam berganingiz için sizge katta rahmat. Kısa, judayam kısa iki ağız söz tomoshabinlarga aytib qo'ysak, so'ng kursatımızı yakunlasak. Rahmat. Ben aziz hamshaharlar, hammangiz xonadoningizga xotirjamlik tilayman. Allah bizni Alisher Navoiydek Zahreddin Muhammad Baburdik, maneviyatımız ildizlerden ayırmasın. Elbette şu yolda her bitti hanadan, her bitti hanadanımız, her bitti oğul kızımız hareket kısa, elbette. Berkemal avlat bulup yetişişi, kamil insan bulup yetişişi, şart şüphemiz yok. Afsus ki ben bitti nersen, afsus bilen sizlerge etmek için ben bitti malumatını kilitler bulsam. Kısala var. Bana şu oku yılı da bizni Uzbek mekteplerimizge 7546'da birinci sınıfı okuyuş kabul kılındı. Bu fakat özü mektepleriydi. Onlardan 864 tahsi yine Özbek sınıflarında okuyabdı Şavkat Bey. Kogenleri 6000'den aşığı Rus sınıflarında okuyabdı ki bu elbette bizde etenik bizde cinde rancıdadı. Rahmet Domla. Aman bo'lsinlar. Salomat bo'ling. Doim salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, shuning bilan bizlarga ajratib turgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Kelasi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.